Do'stlar, короче, hammaga assalomu, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Bugun men o'zimda turli xil challengelarni sinab ko'raman. Xo'sh, har xil challengelar bo'ladi, video qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Xo'sh, ovqatlanayotganlar bo'lsa, yoqimli ishtaha, sizga esa yoqimli tomosha. Biz esa videoni endi boshlaymiz. Mikrofon ishlamayapti. Aytgancha, do'stlar, o'zim videodagi ssenariy aytishim kerak. Ssenariy mana shunaqa bo'ladi. Xullas, 5 xil challenge ishtirok etaman. 5 xil challengeda 3 martada imkoniyatim bo'ladi. Balki orasida zo'r-zo'r editlar chiqib qolar. Ну, maksimal olib berishga harakat qilaman. Sizlar esa like, подписка bo'lsanglar. Mana bular videoda qatnashadi. Xullas, birinchi challenge shundan iboratki, birinchi challenge men parolaman. Ko'ramiz, qani nechta olib ekanman. E, shoshmang. Chorbog'i bolo. کنار بلنده چارباغی بالا کنار بلنده لبانی یارم شیرین جان لباش پرخنده لبانی یارم شیرین جان. Do'stlar, короче, birinchisida 189 ta parol. چارباغی بالا کنار بلند Uchta, 3 ta oldim. چارباغی بالا کنار بلنده لبانی یارم. O'zicha. Bala. Esa, короче, ikkinchisida 89 ta parol oldim. Так что birinchisida chiqdi. Like bosamiz. Короче, ikkinchi challenge penalti tepaman. Ну, penaltini hamma biladi. Penalti desa, ворота bon Mirfayz biladi. Qani, uchtadan nechta urar ekanman, ko'ramiz. O'sha komment yozinglarchi, mana tepaman уже birinchisi golni. Birinchisini ura olamanmi, ura olmaymanmi? Topganga like bosaman. Gol bo'lmaydi. Gol bo'lmaydi. Do'stlar, короче, mana birinchisi gol bo'ldi. Xo'sh, ko'ramiz endi kommentda kim to'g'ri topgan, kim allagan. Xo'sh, allaganlar o'sha xullas. Do'stlar, bu yerda darajalar bu, darajalar ko'rinyapti-yu, короче. Короче, do'stlar, penaltidan 3 tadan 3 ta urdim. Xo'sh, ворота bon ikkitasini qaytargan edi, lekin afsuski to'p ворота ning ichiga kirib ketib qoldi. Endi bu ham bir omadsizlik. Ну, ворота ga ham respekt. Gap yo'q. Olasan? Да, конечно, olaman. Do'stlar, короче, hozir 3-chi challenge bizada. Xo'sh, угловой dan to'p nimaga tep beradi. Xo'sh, где-то mana shu yerdan bir martada tepishim kerak. Do'stlar, birinchisi urolmadim. Sal o'yqa tushmay qoldi. Да! Да! Ikkinchisi gol, короче. Uchinchisi, давай. Aa! Showmatch qilib bermoqchi edim, yoshamay qoldim. Like bosib qo'yamiz. Do'stlar, короче, bizada ikkinchi challenge вратарь bo'ladi или защитник bo'ladi. Ya'ni 2 ga 1 chiqaman. Qani, 3 tadan nechtasiga gol ura olaman. Ko'ramiz. Hozir dribbling или taktika ish berishini ko'ramiz. Editorlar shu video orqali anchagina pul ishlab olsa bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Agar shu video orqali 50 ming просмотр qilsam, sizga 100 ming tashlab beraman. Bu degani har bitta просмотр uchun 2 so'mdan. Agar 100 ming просмотр qilsa videongiz, 200 ming tashlab beraman. Qani, ko'ramiz, editorlar, yondiringlarchi bir. Shu uchun videoni ham без montaj qo'yapman. Birinchisi zo'rg'a bo'ldi ekan. Do'stlar, короче, ikkinchisi boshlaymiz. Короче. Gol emas. 100 talik gol emas, javob. Gol bo'lsa o'shaman. Tushundingizlar-ku. Gol bo'lsa o'shaman. Javob. И gol bo'lsa Короче, yordim 3tadan 3ta. Do'stlar, короче, mana. Xo'sh, oxirgi challenge bizada. Штрафной tepaman. Xo'sh. Menimcha u sal qiyinroq bo'lsa kerak. Shuning uchun ворота sal kichikroq bo'lgani uchunmi bilmadim. Ko'zimga shunday ko'rinyapti. Uy. Do'stlar, shtankaga tegib qaytdi. Ikkinchi chetdan tepaman, короче. Nima deb o'ylaysizlar? Urib bilamanmi, urolmaymanmi? Urib bilishim ko'zim yetyapti. Urolmasam operator mayli. Ketdi. Uchtadan bitta ham qiyinmi deyman. Но, uchinchisi maksimal urishga harakat qilaman. 2022-yil Portugaliya va Ispaniya. Ronaldo 86-minutda shtrafni tepmoqda. Umuman qimirlatma. Do'stlar, короче, video qiziqarli va maroqli bo'ldi deb o'ylayman. Ну, а так, xo'sh, birdan ungacha kommentga baho berib ketinglar. Xullas, menga подписка bosmay videoni ko'radiganlar soni 90 90 95 o'z atrofi, bu degani juda ham yomon degani. Подписка bosamiz, do'stlar, like bosamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sizlarni yaxshi ko'raman.